Bolalar, biz hozir bitta bolachani uyiga keldik. Hozir bunga bundoq qaraymiz. Короче, uyda o'tiribdi. Hozir 1 minutlar, 5 minut, 1 soatlar kutaman. Qachon chiqib ketsa, uni uyga kirib olaman-da. Короче, bo'pti, 5 minutdan keyin ko'rishamiz, videoni bosh. Man ketdim magazinga. Magazinga boray. Nimadirlar olib chiqay. Qani. Hozir olib chiqaman magazindan narsalar. Maza qilib uyda yeb o'tiraman. La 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 la. Tezroq yuray, tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq borishim kerak uyga. Так, magazinga kiramiz. Narsalar olamiz. Narsalar olamiz. Narsalar olamiz. Так, bolalar, biz 5 minut, 1 soat o'tdi. Bolacha уже uyidan ketdi. Hozir endi bekinib olish kerakda. Keyin звонок qilish kerak. U kelganida uni o'ldirib keyin u qilamiz. Пока kelganini kutib turamiz. Aydale, voy, voy, voy. Qornim og'rib ketdi. Aydale. Так, qaraymiz. Qani, qaraylikchi, keldimi? Yo'qmi? Mana kelibdi bolalar, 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 bolalar. Bizani ko'rmasin, bizani ko'rmasin, bizani ko'rmasin, bizani ko'rmasin. Iltimos, iltimos, bizani ko'rmasin. Hop, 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 hop. Biz o'zimizga pistolet olishimiz kerak. Uni o'ldirish uchun. Hop, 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 mana buni olamiz. Keyin иди сюда. Ha, o'ldiraman seni. Aa, yo'q, yordam beringlar. O'ldi. Bu yoqqa kelsan qo'limga. Hech kim ololmaydi mani. Agar sizlar bilsanglar, man borganimcha bazaga, sizlar like bilan obuna bosib qo'yinglar. Chunki biz 1000 ta bo'lishimiz kerak. Xo'p, biz hozir kelamiz. Aha. И mana. Mana keldik. Sen nima shu turibsan? Yo'q, yordam beringlar. Kimdir yordam bersin. Yo'q, hech kim senga yordam bermaydi. Ha. Hop. Endi mana bu yerda ham yopib qo'yaylik. Kimdir kirishi ham mumkin deb o'tgan. Hop, sizlar Nizoh degan blogerni bilasizlarmi? Nizoh degan Nizomiddin. Robloxda ismi anavi mani o'rtog'im bo'ladi-da u. Birga anavi o'qiymiz u bilan, Nizomiddin bilan. Manimcha, sizlar uni ko'rsanglar kerak va tanisanglar ham kerak. Man gapirganimcha sizlar like bilan obuna qo'ygandirsizlar. Yo'q, qayerga qochib ketyapsan? Bu yoqqa kel, san bola. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Qayerga qochib ketyapsan? Bolalar. Xayr, ikkinchi qismda ko'rib. Qayerga kelib qoldim? Mana shu yerda endi yashab turamiz. Haliyam ana undan qochib ketdim. Uf, man topmasa endi bo'ldi-da. Ay. O'zim ham bilmayman qayerga kelganimni. Mana shu yerda endi 1 kun, 3 kun yashab turaman. O, uf, qani endi yo'qotib qo'ydim-ku uni. Qidirishga boramiz endi. Agar topsam, uni shu pistolet bilan tishlarini yutib yuboraman. Shu pistolet bilan otib tashlayman. Просто voh voh voh. Пока man qidirgancha подписка bosinglar. Like ham bosinglar. Hali buni uchinchi qismi, to'rtinchi, beshinchi qismlari chiqadi. Bu. Лес ga borgandir u, лес. Xo'p. Uchinchi qismiga topamiz bo'lmasa, bolalar. Bo'pti, man sizlarga topganim bilan sizlarga aytaman. Uchun подписка bilan layk bosib qo'yinglar. Uchinchi qismda ko'rishguncha, bo'pti.